Aniq bilaman, shayton oldilaringda turibdi hozir. Videoni ko'rsattirmaydi ham oxirigacha, layk ham bostirmaydi, yaqinlariga jo'nattirmaydi ham va ehson ham qildirmaydi. Nimaga? Shaytonni birgina niyati yetimni uyi bitmasin, odamlar zalolatga ketsin, oyat hadisga tushib qolmasin, bular savob olib qolmasin deydi. Lekin Rahmon aytadi, yaxshi ishga sherik bo'lgin deydi. Ehsonni mukofoti ehson deydi. Qani ko'ramiz, kim Rahmonni gapiga kiradi, kim shaytonni gapiga kiradi. Hammani o'zida qo'lida turibdi. Yetim uchun 10 ming so'm ehson qiling, qiyomat kuni savol javob paytingizda bitta uy qurganlik savobini olib oling. Bu nima uchun aytyapman? Dunyo kalkulyatorida 10 ming ehson qilsangiz cho'ntagingizga ziyondir. Lekin Alloh taoloning kalkulyatorida bu hisobsiz savoblar beriladi. Yetim uchun. Kimga ehson qilyapsiz yetimga? Nechta yetimga? Bitta emas, ikkita emas, oltita yetimga ehson qilyapsiz. Azizlar, nima uchun 10 ming so'm deyapman? Mana shu uyimiz bitishi ham 10 ming so'mga bo'lyapti. Istayashganimiz ham, eshikrom ham, usta haqlari ham 10 ming so'm bo'lyapti. Kim uchun? Siz uchun 10 ming so'm. Lekin aslida katta summalar ketyapti, millionlar sarflayapmiz. 2025-yil 22-iyun sanasida turibmiz. Ehson qiling, mana shu oyda oxiriga bitqizishni reja qilib turibmiz. Ozgincha puldan muammo bo'lyapti. Mana shuni azizlar qo'llab-quvvatlab turinglar. Kartalaringni ehson qilinglar, qiyomat kuni ko'plab ajrlar olib olasizlar. Bu men uchun demayapman, yetim uchun so'rayapman sizlar. Ertaga ijtimoiy tarmoqda ko'rib turganligingiz uchun ham so'ralishingiz mumkin. Hozirgi zamonda kartam yo'q, 10 ming so'mim yo'q deydigan odam yo'q. Qizg'onmanglar. 10 ming so'm tushinglar, shu darajaga keldik. Uy qurib oldik 10 ming so'mga. 10 ming so'mga nima beradi o'zi aslida? Biz yalinishligimiz ham bejiz bas. Azizlar, yordamchi bo'linglar. Hech bo'lmasa pullaring yo'qdir, mayli. Shu videoni 10 ta, 15 ta ko'plab odamlarga tarqatib tashlanglarki, shu ham ehson. Balki siz sabab kimdir pul tushirib qolsa ham sizga ajr bor. Boya aytganimdek, Alloh taoloning kalkulyatori mana shunday ishlaydi. Biz hisobini bilolmaymiz. Rahmat sizlarga. Ko'rganda ko'rishguncha salomat bo'ling.